Bilaman, Navoiy shahridan xonadon xarid qilmoqchisiz. Aks holda bu video sizga ko'rinmas edi. Lekin sizni o'ylantirayotgan savollar juda ko'p. Qaysi to'lov usuli yaxshi? Qaysi lokatsiyadan xonadon xarid qilish kerak? Necha xonali? Bu kabi savollarga javobni siz Yangi Hayot savdo ofislaridan topishingiz mumkin. Navoiy shahrining eng qaynoq nuqtalarida qad rostlagan turar joy kompleksimizdagi xonadonlarni atigi 15% boshlang'ich to'lov bilan, hech qanday ish haqi va kafil to'g'risidagi ma'lumotlarsiz, ipoteka krediti hamda subsidiya asosida xarid qilib, o'sha ondayoq ko'chib o'tib yashashingiz mumkin. Eng muhimi, xonadon kompaniya mablag'lari hisobidan o'z nomingizga kadastr hujjatlari asosida rasmiylashtirib beriladi. Ha, aytgancha, yuqori assortimentdagi uylarimizni tomosha qilish uchun kelgan mijozlarimizga quyidagi ko'rinishdagi sovg'a ham taqdim etiladi. Barchangizni Yangi Hayot savdo ofislarida kutib qolamiz. Bu videoni uy izlab yurgan tanishlaringizga yuborishni unutmang va batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qiling. Yangi Hayot uylari yashash emas, yashnash uchun yaratilgan.